Nima uchun yaxshi yo'llarga ega bo'lish muhimligini bilasizmi? Chunki yo'l shunchaki sayohat vositasi emas. Yo'llar bu hokimiyat vositasidir. Yo'llar qanday bo'lsa, hokimiyat ham shunday deb aytishimiz mumkin. Men bu haqida uzoq vaqtdan beri o'ylar edim, ammo yaqinda bunga to'liq amin bo'ldim. Ushbu xaritada Yevropaning eng katta yo'llari ko'rsatilgan. O'tgan yili biz Collider haqida video olganimizda bu yerlarda yurganman. O'shanda ularning aksariyati 2000 yil oldin loyihalashtirilganligini bilmasdim. Nima? Ha. 2000 yil oldin Rim ulkan imperiya edi va Sezar o'z viloyatlarini yaxshi yo'llarsiz boshqara olmas edi. Unga ma'lum hududga qo'shin yoki xabarchi yuborish imkoni kerak edi. Tezkor ravishda. Rimliklarda ko'plab qullar bo'lgan, ammo zamonaviy asboblardan asar ham bo'lmagan. Faqatgina to'g'ri chiziqlar va burchaklarni chizish uchun zamonaviy geodezistlarni eslatuvchi shunday tayoqchalar bo'lgan. Shunga qaramasdan ular imkonsiz narsani qildilar. Ular Yevropa, Osiyo va Afrika hududlarida 80 ming kilometr tosh yo'llarini qurishdi. 80 ming bu ekvator uzunligiga ikkita keladigan ulkan masofa. Bu ko'p, juda ko'p. Eng katta zamonaviy yo'llar ularning namunalariga binoan yoki ularning ustiga qurilgan. Masalan, Ispaniya, qadimgi Rim yo'llarini va zamonaviy avtomagistrallarni olamiz. Birlashtiramiz va yo'llarning aksariyati bir-biriga to'g'ri keladi. Men eramizdan 100 yil oldin qandaydir Flavi poyabzallarni sotish uchun yurgan yo'lni bosib o'tdim. O'sha Rim yo'llarining ko'pi bugungi kungacha saqlanib qolgan. Qarang, nechta qatlam. 2000 yil o'tdi. Ammo ular uchun vaqtning hech qanday ahamiyati yo'q. Bizda esa asfaltni har 6 oyda almashtirish kerak. Ammo yo'llarning sifati rimliklar uchun muammo emas edi. Ular boshqa muammoga duch kelishdi. Bu harakatlarning barchasini qanday boshqarish kerak? Qanday qilib aravachalar tez haydalmasligi yoki yo'lovchilarni urib ketmasligiga ishonch hosil qilish mumkin? Shu tarzda yo'l harakati qoidalari paydo bo'ldi. Bugungi kunda aloqa tarmog'i ancha murakkablashdi. Transport 1000 barobarga ko'paydi. Hammasi juda katta xaosga o'xshaydi. Ammo uni qanday qilib tartibda saqlashimiz mumkin? Endi siz haqiqatan ham tirbandlikni nima va kim boshqarishini, ichki kiyimdagi rasm avtohalokat sonini qanday kamaytirganini, qanday to'lqinlar ertalab ishga kelishingizga to'sqinlik qilayotganini, portlash to'lqini va tirbandlik qanday bog'langanligini hamda transport xavfsizligini ta'minlash uchun qanday qilib barcha nazoratdan voz kechishni bilib olasiz. Xo'sh, biz tirbandsizlik shahar yarata olamizmi? Yo'p, Yan, yo'lda ko'plab afsonalar mavjud. Masalan, siz odatiy tirbandlikda qo'shni chiziqdagi avtoulovlar siznikiga qaraganda ancha tezroq harakat qilayotganini payqaganmisiz? Har doim shunday. Tezroq borish va vaqtni tejash uchun u tomonga o'tishni xohlaysiz. O'tamiz ham. Xo'sh, nima bo'ladi? Endi bu yo'l tezroq ketmoqda. Yo'q, men jiddiy aytayapman. Mana. Bu shafqatsizlik qonunimi yoki nima? Yoki odatiy omadsiz kunmi? Aslida bu illyuziya. Bu bizning tasavvurimizdagi asosiy muammo. Tiqilinchda ketayotganimizda biz orqada qancha mashinalar qolganiga ahamiyat bermaymiz. Ammo to'xtashimiz bilan biz harakatsiz bo'lishni boshlaymiz va butun e'tiborimiz atrofdagi vaziyatga qaratilgan bo'ladi. Bizga qaraganda ko'proq avtoulovlar o'tib ketayotgandek tuyuladi. Demak, tezlik qo'shni qatorda yuqori. Ammo aslida tirbandlikda tezlik deyarli bir xil. Yo'llarni o'zgartirib, siz tirbandlikni uzaytirasiz. Allaqachon murakkab tizimga yanada betartiblik qo'shasiz. Tizim juda murakkab va bu bilan yo'llar bizning tanamizga o'xshaydi. Bu yerda ko'chalar va avtomobil yo'llari qon tomirlar deyish mumkin. Qarangga, chap tomonda Lissabondagi haqiqiy tirbandlikni va bu bizning yuragimizga juda o'xshaydi. Odamlar va transport oqimlari trafik deb ataladi. Bu sizning yuragingiz kabi ishlaydigan yuzlab klapanlar tomonidan boshqariladi. Men svetoforlar haqida gapiryapman. Bu yerda ba'zi venalar ochilib, oqim o'tib ketadi. Boshqalari esa yopiladi. Keyin esa aksincha. Haqiqatan ham yurak sikliga o'xshaydi. Bilasizmi, yana qizig'i nimada? Bu narsa mashinalardan ham qadimiyroq. U birinchi bo'lib 1868-yilda otli aravalar uchun o'rnatilgan va u ko'proq propellerni eslatardi. O'zining qo'llari bilan transport nazoratchisi kabi ishora bilan harakatni boshqarar edi va faqat tunda yorib turardi, chunki ichida gaz chiroq o'rnatilgan edi. Oxir-oqibat politsiyachini yaralab, portlab ketdi va Yevropada svetoforlar 50 yilga taqiqlandi. O'sha paytda odamlar na yashil, na qizil, balki darhol narigi dunyoga o'tib ketardilar. Ammo aytmoqchi, nima uchun aynan qizil rang? Qizil qon yoki xavfni bildiradimi? Yashilchi, yashil fil, avokado. Nega binafsha rang emas? Axir yo'lda hech kimga farqi yo'q-ku.
Aslida buning sababi fizikada. Qizil rang uzoqdan yaxshi ko'rinadigan va eng kam yoyiladigan rangdir. Svetofordan oldin ham ular poyezdlarga signal berishardi. 1000 tonnalik poyezd Samara tomon katta tezlikda kelayotganini tasavvur qiling va uning to'xtash masofasi juda katta. Bu shuni anglatadiki, haydovchi bunday mashinani to'xtatish uchun uzoqdan signalni ko'rish kerak. Qizil bu yerda juda yaxshi ishlaydi. Ko'zning rangi sezgirligi to'lqin uzunligiga bog'liq. Qizil rang eng ko'pi. Agar qizil rang deylik 10 kilometrdan ko'rinsa, bir xil yorqinlikdagi sariq rang atigi 5 kilometr. Yashil rang esa 3 kilometrdan ko'rinadi. Ko'k rang esa 1,5 kilometrdan keyin to'lqin uzunligi kichikligi sababli ko'rinmaydi ham. Ammo bitta istisno bor. Odatdagi yapon svetofori yashil o'rniga ko'k rang. Bir vaqtlar yapon tilida yashil degan so'z umuman yo'q edi. Hamma yashil va ko'k rang uchun Aoi so'zi mavjud edi. Odamlar chalkashib ketmasliklari uchun svetoforning pastki chirog'ini yashilning eng moviy tusida bo'yashga qaror qilindi. Ko'rinish nuqtai nazaridan u yashil spektr, lekin ko'z uchun uni Aoi deb atash mumkin bo'lgan darajada ko'kdir. Ha, an'analar juda muhim. Va 20-asrning boshlarida svetoforlar an'anaviy ravishda boshqarilar edi. Ha, mana shu uychada o'tirgan odamning qo'llari bilan. Endi esa hamma narsani raqamli boshqaruv, kontrollerlar boshqaradi. Siz ularni yo'llar bo'yida ko'rgan va payqamagan bo'lishingiz mumkin. Svetoforning miyasi bu yerda, chiroq qutisining o'zida emas. Siz hatto unga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Chunki sizning telefoningizda bo'lgani kabi, unda oddiy SIM karta mavjud. Svetoforga qo'ng'iroq qiling. Men buni hech qachon aytmayman deb o'ylagandim. To'g'ri, svetofor sizga javob bermaydi albatta. Shahar xizmatlari sozlamalarni qaysi rang qachon yonishini masofadan turib o'zgartiradi. Bunga qattiq tartibga solish deyiladi. Ya'ni tom ma'noda hech qanday o'z boshimchaliklarsiz. Chorraha oldindan yozilgan algoritmga muvofiq yashaydi. Va bu eng yaxshi yechim emas. Xatolik yuz bersa-chi? Yangi iPhone'ga navbat yo'l yuzigacha cho'zilsa? Yoki Viagraga to'la yuk mashinasi ag'darilib, barcha tirbandliklar taranglashsa-chi? Harakatni tezda tiklash uchun svetofor o'z sozlamalarini o'zi o'zgartirishi kerak. Buning uchun adaptiv tartibga solish yaratildi. Bugungi kunda maxsus kameralar va radarlar mashinalar sonini hisoblashadi. Agar bitta yo'nalishdagi oqim juda zich bo'lmasa, u holda avtomobillar uchun yashil rang kompyuter tomonidan uzaytiriladi. Tirband yo'llar albatta yomon holat, ammo ular bo'sh va yashil rang doimo yonib turgani ham unchalik yaxshi emas. Shuning uchun ba'zan induktiv detektorlar asfalt ostida yashirinadi. Ular transport vositalari chorrahaga kelganda sezishadi va shundagina yashil rangni yoqadilar. Har xil turdagi svetoforlarning bitta jamoada ishlashi uchun katta shaharlarda barcha transport harakatlarini boshqarish uchun butun bir shtablar mavjud. Aeroportdagi dispetcher minorasi parvozlarni kuzatgani kabi, bu yerda yo'llar kuzatiladi. Ammo bularning barchasi katta yordam bermaydi. Harakatning asosiy dushmani svetofor emas. Tezlikni oshirib yuborish, bir qator bema'niliklar to'planib, boshqaruvni o'chirish algoritmlari buziladi va nima paydo bo'ladi? Tirbandliklar. Agar trafik qon oqimi bo'lsa, u holda tirbandliklar tromblardir. Ularning tashqi qiyofasi haqida ko'plab nazariyalar mavjud, ammo barchasi bir fikrga taqaladi. Bu suvning muzlashi yoki fotosintez bilan bir xil jismoniy jarayon. Xaosdan ko'ra ko'proq tartib mavjud unda. Tirbandliklar muntazam, har kuni bir joyda paydo bo'ladigan va tasodifiy kutilmagan hodisalar tufayli yuzaga keladigan bo'lishi mumkin. Muntazam tirbandliklarning har doim bitta sababi bor. Infratuzilma, markaziy ko'chalar va asosiy shosselar juda ko'p avtomobillar bo'lmagan davrlarda qurilgan va muhandislar mashinalarning bunday tez ko'payib ketishini hatto tasavvur ham qila olmaganlar. Mana 50-yillarda Moskvada Chaspik. Mashinalarni barmoqlaringiz bilan sanash mumkin va bu Moskvaning bugungi kundagi holati. Mana o't o'chiruvchi siqilib o'tib ketdi. Yo'llar aniq bunday holatlar uchun mo'ljallanmagan. Yo'llarni ta'mirlash uchun yopish, avtoulovlarning bosqini, yo'ldagi baxtsiz hodisalar. Bularning barchasi shisha tomog'i ta'sirini keltirib chiqaradi. Ha, juda ko'p mashinalar tor joylardan o'tishga harakat qiladigan vaziyat shunday nomlanadi. Bu atama kulguli, ammo vaziyat og'ir. Bu yerda Xitoydagi eng katta magistral yo'lni ko'ryapsiz. 50 ta yo'lak va ta'tildan keyin hamma qaytmoqda. U yerda tekshiruv punkti tashkil qilindi. Bu butun boshli ulkan oqimni faqat 4 ta qatorga siqib qo'ygan darzlik. Ushbu tirbandlik 2 hafta davom etdi. Haqiqiy highway to hell. Odamlar tirbandlik faxriylariga aylanishdi. Birovning kelini to'yda erini yoki kuyovini kutib tura olmadi. U shunchaki tirbandlikda ushlanib qoldi. Odamlar mashinalarini tashlab, o'rmonlarga tarki dunyo qilib ketdilar. Sivilizatsiyangiz boshingizda qolsin. Va bu butun dunyoning muammosi. Ha, har bir mamlakatda, har bir shaharda, hamma joyda bunday to'siqlar mavjud. Unda bu bilan qanday kurashish kerak? Hammasi oddiy. Ko'proq yo'llar quraylik va tamom. Mavjudlarini kengaytiraylik. Ularni ulkan qilaylik va tirbandliklar tugaydi va hech qanday muammo ham bo'lmaydi. Ha, balki.
Ammo aslida bu yo'llarni faqat bir muddat yengillashtiradi va g'alati tomoni shundaki, bu teskari ta'sirga ega. Haydovchilar yangi yo'llar va yo'laklarda ko'proq haydashni boshlaydilar. Ular yaxshi, xuddi o'sha joyda yo'l kengroq bo'lgan. Shuning uchun men u yerga boraman kabi. Bu qo'shimcha trafikni keltirib chiqaradi va yo'llar bandligi kuchayadi. Va nima hosil bo'ladi? Ha, va bunga javoban biz yangi yo'llar qurishni boshlaymiz. Takrorlanuvchi yopiq doira, ko'proq yo'llar, ko'proq tirbandliklar. Biz qandaydir noto'g'ri dunyoda yashayapmiz. To'g'ri, dunyo shunday ko'rinadi. Men xazillashmayapman. Chap tomonda shaxsiy avtoulovlarda 60 kishi, o'ng tomonda esa avtobusda. Bu tirbandliklardan qanday qutulish mumkinligiga javob. Hukumat shaxsiy avtomobillarni emas, jamoat transportini faol ravishda targ'ib qilishi kerak. Singapurda barcha sayohatlarning yarmi jamoat transportida amalga oshiriladi. Buni qanday qilishdi? Ha, qiziqarli. Yaxshisi, haqiqatdan ham bilmaganingiz yaxshi. Mayli, men sizga aytaman. Pullik avtoturargohda janjal qilishni yoqtiradiganlar, o'zingizni tutishga harakat qiling. Singapur nafaqat avtoturargohlarni pullik qildi, balki markazdagi barcha yo'llar ham pullik. Ammo bu hammasi emas. Bunga qarang. Toyota Camry'ni bizda 24 ming dollarga sotib olish mumkin. Ha, arzon emas. Singapurda bu sizga 133 ming dollarga tushadi. Hisoblamang. Men allaqachon sanaganman. Bu 6 barobar qimmatroq. Va shu holat barcha mashinalar uchun. Ammo hamma narsada yomon sayohat. Fenshuyni ayblashga shoshilmang. Keragi yo'q. Men hali tasodifiy tirbandliklar haqida gapirmadim. Aytgancha, ularda siz aybdorsiz. Ular ob-havo sharoiti yoki shunchaki inson omili tufayli boshlanishi mumkin. Aynan u eng asosiy aybdorlardan biri hisoblanadi. Va men nafaqat baxtsiz hodisalar, balki noaniq va agressiv haydash haqida ham gapiryapman. Shtatlarda bu road rage, ya'ni g'azab yo'li deb nomlanadi. Hamma narsadan, mutlaqo hamma narsadan asabiylashadi odamlar bor va ular yo'l faqat ular uchun qurilmaganligini tushunmaydilar. Qanday yashagan? Qayoqqa ketyapsan? Meni qo'yib yubor. Men ham o'tib ketay. Kreditga olgan aravangda qayoqqa o'tib ketyapsan? Men senga aytayapman. Oh, yana yuragim sanchib qoldi. Endi diqqat. Coming out. Men o'zim ham biroz oldinroq shunday harakatlanishim mumkin edi. Lekin bu sondan keyin endi buni qilmaslikka harakat qilaman. Tizim qanday ishlashini va nima uchun bunga hojat yo'qligini tushunganim uchun. Bir marta Yandex menga hattoki o'z mashinalarini agressiv ravishda haydaganim uchun strike ham bergandi. Ha, jaraga oldim va shoshilayotgan edim. Juda shoshilayotgan edim. Qattiq gaz berdim. Aytgancha, yana 3 ta strike va menga Yandex mashinalaridan foydalanish abadiy taqiqlanadi. Ammo men qanday qilib Yandex avtoulovni agressiv ravishda boshqarayotganimni bilganiga hayronman. Ular buni qanday ko'rishmoqda? Yandex Drive avtoulovlari ichida shunday katta mikroschemalar va har qanday tezlanishni, har bir tormozlanishni, rulning bir va boshqa ko'p narsalarni o'qiydigan datchiklar mavjud. Bunga telematika deyiladi. Agar siz avtoulovni va Boeingga o'xshab haydasangiz, Yandex Drive bu haqda telematika ma'lumotlarini marshrutning har bir nuqtasida ruxsat etilgan tezlik bilan taqqoslash orqali bilib oladi. Va keyin dastur sizga o'zingni bosib ol deb aytadi. Axir yo'lda eng muhim narsa nima? To'g'ri, hech kim zarar ko'rmasligi. Car sharingdan foydalanasizmi yoki o'zingizning avtomobilingizdanmi? Farqi yo'q. Asosiysi ehtiyotkorlik bilan haydash. Bilasizmi, Shvetsiya ehtiyotkorlik bilan haydash muammosini qanday hal qildi? Tasodifan. 67-yilda Shvetsiya chap tomonlama harakatni o'ng tomonlama harakatga o'zgartirishga qaror qildi. Hokimiyat barcha belgilarni, svetoforlarning joyini o'zgartirdi. Keng miqyosli PR kampaniya o'tkazdi. Mavzu bo'yicha juda ko'p tovarlarni chiqardi. O'ng tomonga qaragan strelkali bunday ko'zoynaklar, hatto ichki kiyimlarda ham muhim sana aks ettirilgan yozuvlar qildilar. Odamlar to'shakda yotganida ham yo'l harakati xavfsizligi haqida, ammo baxtsiz hodisalar sonida kutilayotgan o'sish o'rniga g'alati narsa yuz berdi. O'tish yilida yo'l transport hodisalarida o'lim darajasi 20%ga kamaydi. Ichki kiyim shunchalik yaxshi ta'sir qildimi yoki nima dersiz? Yo'q, o'zi uchun notanish sharoitga tushib qoldi va hatto 3 yildan keyin ham ehtiyotkorlik bilan haydashga harakat qilishdi. Ehtimol, biz yo'llarda bo'shashmaslik uchun qoidalarni tez-tez o'zgartirishimiz kerak. Axir ulkan tirbandlikni boshlash uchun shunchaki biroz bee'tiborlikning o'zi kifoya. Tirbandlikni yaratish uchun bitta haydovchi tezlikni biroz pasaytirsa bo'ldi va bu kichik voqea zanjir reaksiyasiga uchraydi. Masalan, mashina to'satdan boshqa yo'lga o'tadi. Bo'ldi. Shu qatorda barcha haydovchilar sekinlashishi kerak. Xuddi shu narsa aksincha doimo shoshilib, taqab haydashni yaxshi ko'radiganlarga ham tegishli.
Bu yerda u boshqa mashinaga yaqinlashib, tormoz berishga majbur bo'ladi. Va kerakli masofani ushlab yurgan. Orqada turgan mashinalar ham tormozni bosib, shu bilan sekin harakatlanish reaksiyasini boshlaydilar. Xo'sh, bu sekin harakat nima beradi? Yaxshi, xo'p sekinlashdi. Nima qildi? Bu masalan, magistral yo'llarga qanday ta'sir qilishi mumkin? Bu yo'llarda hamma tez haydaydi. Doimo yo'laklarni o'zgartiradi va hech narsa bo'lmaydi. Ha, siz tirbandlikni yaratganingizda buni sezmaysiz. Ya'ni sizning orqangizda tirbandlik paydo bo'ladi. Qarang, agar haydovchi biron bir sababga ko'ra biroz sekinlashsa, masalan, it yo'l bo'ylab yugurib o'tib qolsa, va uning orqasidagi har bir mashina to'qnashuvni oldini olish uchun biroz ko'proq sekinlashadi. Oxir-oqibat avtoulovlar tezlikni nolga tushirishni boshlaydilar. Go'yo o'sha yerda xayoliy choraha paydo bo'lgandek. Tasavvur qiling, men biroz sekinlashayapman va 5 daqiqadan so'ng bu yerda tirbandlik paydo bo'ladi. To'xtatilgan yoki sekin harakatlanadigan bunday to'lqinlar sun'iy tirbandliklar deb ataladi va ularning uzunligi 100 dan 1000 metrgacha yetadi. 1 kilometrlik tirbandlik shunchaki kimdir ozgina tezlikni kamaytirgani tufayli. Uning kompyuter simulyatsiyasi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Ko'rmadingizmi? Sekinlashamiz. Qarang, tirbandlik to'lqinlar bilan harakatlanmoqda. Bu 100% fizika. Portlashda zarba to'lqini xuddi shu tarzda tarqaladi. Hatto siz va atrofingizdagi mashinalar xayoliy tirbandlikni tark etganda ham tirbandlik yo'qolmaydi. Aksincha orqaga qarab harakatlanadi. Mashinalar oqimiga qarshi. Qarang, bu chorrahalarsiz va baxtsiz hodisalarsiz avtomagistral bo'lib, tirbandliklar shunchaki gazni kimdir ko'proq bosishi, kimdir kamroq bosishi tufayli yuzaga keladi. O'tgan sonlarning birida men allaqachon bir tajriba haqida gapirgandim. Haydovchilarga aylanma bo'ylab bir xil tezlikda yurishni va avtoulovlar o'rtasida bir xil intervalni saqlashni buyurdilar. Ammo haydovchilar bir xilda harakat qila olmadilar. Shunchaki uddasidan chiqa olmadilar va tirbandliklar cheksiz ravishda shakllana boshladi. Ular harakatni davom ettirishga qodir emas edilar. Garchi shunchaki doira bo'ylab yurishni nimasi qiyin deb o'ylashingiz mumkin. Bunday tirbandlikka qarshi kurashishda har kim ham yordam berishi mumkin. Faqat mashinalar o'rtasida teng masofani saqlash va tezlikni nolga tushirmaslik kifoya. Axir siz ko'rib turganingizdek, bu mashinalarga hech narsa xalaqit bermagandi. Faqat bitta narsa. Ba'zilar shoshilib yoki belgilangan tezlikdan pastroqda yurgan edi. Ya'ni oddiy inson omili. Agar inson omilini tenglamadan chiqarsakchi, eng yaxshi yechim bu. To'xtang, kuchukchalar. Hammasi yaxshi. Kuchukchalar saqlanib qolganday tuyuladi. Ammo muammo saqlanib qoldi. Qanday tirbandlik hosil bo'lganiga qarang. Agar men 5G ga ulangan haydovchisiz avtomatik avtoulovda o'tirsam, bunday holat yuz bermasdi. Yaqin kelajakda avtoulovlar haydovchisiz bo'ladi va bitta mashina to'satdan sekinlashganda, atrofdagi barcha mashinalarga signal yuborib, ularni asta-sekin pasayishga olib keladi. Bu endigina shakllana boshlaganida to'xtash to'lqinlarini yumshatadi va harakatning to'liq to'xtashiga yo'l qo'ymaydi. Agar barcha avtoulovlar avtonom bo'lsa, odamlarga transportni tashqaridan boshqarish kerak bo'lmay qoladi va mashinalar nazoratiga ko'p vaqt kerak bo'lmaydi. Qarang, mana shu tarzda kesishgan ikkita oqimda to'xtamasdan bir-birining orasidan o'taveradi. Chunki mashinalar harakatlarni bir-biri bilan muvofiqlashtiradi va to'g'ri masofani saqlaydi. Megafondan 5G yirik shaharlarga haydovchisiz boshqaruvga o'tishga imkon berdi. Haydovchisiz avtoulovlarga esa bir-biri bilan chumolilar koloniyasi kabi katta hajmdagi ma'lumotlarni almashishlarda ko'maklashadi. Masofangizni saqlang va shu bilan butun shahar miqyosida tirbandlik yaratmang. A, siz onasimisiz? Mana hammasi yaxshi. Bo'ldimi? Xo'sh, hozirda bizda haydovchisiz avtomobillar kamroq paytida nima qilishimiz kerak? 70-chi yillarda chop etilgan fantastik bir kitobda bu o'zga sayyoraliklar yo'lni shundoq mashinalar oqimi orasidan kesib o'tadilar. Ularning barchasi bir-biriga shunchalik ishonadiki, hech kim vahimaga tushmaydi. Hech kim qo'rquvdan shoshib ham qolmaydi. Hozir ekranda ko'rgan narsangizga o'xshash narsa. Avtomashinalar va piyodalar bir-birining orasidan taroq sochlar orasidan o'tgani singari o'tishmoqda. Sayyoramizda bu g'oya allaqachon amalga oshirilgan va Shared Space deb nomlangan yoki umumiy maydon.
Ammo bitta shart bilan. Agar siz shunchaki qoidalarga rioya qilishni to'xtatsangiz va transport vositasini boshqarishni har kimning shaxsiy mas'uliyati deb bilsangiz. Shunga o'xshash narsa Vyetnam va Tailandda yaxshi ishlaydi. Ha, ularning qoidalari bor, ammo hech kim bunga ahamiyat bermaydi. Hech kimning ishi yo'q, ammo hamma juda ehtiyotkor. Ko'rinishidan bu xaos, ammo hamma narsa nazorat ostida. Umumiy makonga kirayotgan haydovchilar tezlikni pasaytiradi va atrofga tez-tez qarab turadi va ularning mashinalari aslida o'zlarini bir guruh odamlar kabi tutishadi. Bu bizni yaxshi ma'noda o'tmishga qaytaradi. 1900-yillarda mashinalar piyodalar bilan aralashgan holda juda sekin harakatlanayotgan davrlarga. Piyoda har doim qochib qolishga ulgurgan va baxtsiz hodisalar juda kam bo'lgan. O'sha paytda xavfli vaziyat shunday ko'rinardi. Chorrahada turgan odam shunchaki qayerga ketayotganini unutib qo'ydi. Umumiy makon allaqachon dunyoning turli qismlarida yo'lga qo'yilgan. Masalan, Paynton, Buyuk Britaniya. 2011-yilda svetoforlar va yo'l harakati qoidalari juda ko'p vaqtlarda uning ko'rinishi mana shunday edi. Mana mashinalar oqimi yashil rangni kutmoqda. Mana ikkinchi navbat va endi u mana bunday ko'rinishda. Kirish joyida faqat bitta belgi mavjud. Umumiy maydon. Hech qanday nazorat yo'q. O'z sezgi organlaringizga tayaning. Avtomobillar svetoforda navbatda turishda vaqtni behuda sarflamaydilar. Haydovchilar e'tiborida chalg'ishga vaqt yo'q. Bu esa kamroq xavfni anglatadi. Ammo tirbandlikda nafaqat haydovchilar va piyodalar ham aybdor, balki uchinchi ishtirokchi ham bor. Shahar muhiti. Xulosa shuki, bizning yo'llarimiz ko'pincha odamlarning xatosi muqarrarligini hisobga olmaydi. Shuning uchun Vision Zero dasturi ishlab chiqildi. Dastur odam 30 km soat tezlikdagi avtomobil ta'siridan 90% ehtimollik bilan omon qolishini hisobga oladi. Avtomobil va piyodalar to'qnashishi mumkin bo'lgan joyda 30 km soatlik cheklov qo'yadilar. Ammo ular buni ayyorona usul bilan qilishadi. Yo'lning o'zi mashinani sekinlashtiradi. Jismoniy to'siqlar orqali chorrahalar ko'tariladi. Hamma yerda tezlikni pasaytiradigan jihozlar, yo'llar ataylab turli kenglikda qilinadi. Masalan, Shvetsiyada Vision Zero tufayli yo'llarda o'lim darajasi deyarli 3 baravarga kamaydi. Bu ajoyib. O'rganadigan narsalarimiz ko'p. Ammo biz kelajak shaharini darhol yarata olamizmi? Tirbandlik va baxtsiz hodisalarsiz. Bu masala yo'llarga ham, qoidalar va svetoforlarga ham bog'liq emas. Bu siz bilan bizning xatti-harakatlarimizga bog'liq. Egoizmimizni sheriklikka o'zgartirganimizda, shundagina bizning shaharlarimiz qulay joyga aylanadi. Tirbandlikni davolashning universal usuli yo'q, ammo biz turli xil vositalarni, turli organlarni davolashimiz mumkin. Masalan, shahar markazi, moslashuvchan boshqaruv, tinch hududlar, umumiy maydon, avtomobil yo'llari, haydovchisiz yuk mashinalari. Ha, biz haqiqatdan ham haydovchisiz mashinalarga ishonmaymiz. Hozircha bu holda kamida bir nechta haydovchisiz mashinalarni ishga tushirishdan boshlash juda yaxshi harakat bo'lardi, to'g'rimi? Masalan, jamoat avtobuslari, Shvetsiyadagi kabi. Shvetsiya bizga pul to'lashgan. Shuning uchun biz uni maqtayapmiz. Boshida ular zumerlar va millennialar tomonidan foydalaniladi. So'ngra keksa avlod ham qo'shiladi. Xavfsizligini ko'rgandan keyin, keyinchalik haydovchisiz mashinalarga tosh otishni to'xtatadilar. Yoki eng ahmoqona harakatlardan, uning qanday munosabatda bo'lishini ko'rish uchun yo'lini to'sishni ham. Bugun haydovchilar piyodalarning e'tiboriga umid bog'lashmoqda. Ular yo'lga qarashlarini aytishadi va piyodalar haydovchilarga ishonishadi. Qoidalar bor-ku axir. Ikkala tomon ham mas'uliyatni bir-biriga yuklaydi. Asosiy harakat boshqaruvchisi bu yerda bo'lishi kerakligini unutib qo'yishganda. O'ylab ko'ring. Ayniqsa ushbu sonni mashina haydash paytida yoki yo'lni kesib o'tayotganingizda ko'rayotgan bo'lsangiz, balki ko'zlaringizni ko'tarib, atrofga qarash vaqti kelgandir. Va odatdagidek kontrollerlaringizni charxlang. Salomat bo'ling. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va layk bosing. Va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.